Tugatdik bu yerlar salqin, yo'lma yo'l eshitib to'g'ri qish yaqin. Chidadik hamma injiqliklariga, uzda bo'lsak chidamasdik qiliqlariga. Chiqqanim bo'ldi qancha yil tiyin, harbiy xizmatdan anchayin qiyin. Yiroqdan qaraganda dil kuymasdek, hatto mevasi haqiqiy masdek. Bosdik, qancha yuramiz cho'ldan, yo'l bo'yi olishadi pasportni qo'ldan. Asta jilovlab kelgan g'azabni, hayot emas, yo'l tugatar asabni. 100 rubl berdigan gapdan charchadik, yo'limizda turishadi qator archadek. Charchadik, barini termilib ko'ziga, hazilga olib kulib tushunasiz so'ziga. Xudo sabr. Odamlari boshqacha bu yoni. Sog'inib turib yondim. Man ishladim, kayfu safolarni yig'ishtirdim. Do'stlarim choyxonada, man ishladim. Harakat qildim. Peshini terim to'kib kelgan soqqalarni yig'dim. Qoldi ozgina, oz fursat. Ey Allohim, menga ber madad. Sabr va shijoat. Sog'inchimni yengib o'taman. Musofirchilikni eplayman. Yig'layman, faqat sabr qilaman. Onajonginamni duolari menga kuch. Yelkamdagi yukka og'irligi duch kelsam, sabr qilishim mushkul.